بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muhtaram aziz jamoat, Alloh taolo o'zini bayti masjid tarafiga bosilgan qadamlarga ajr hasanot yozsin. Hammalaringizga yana bir bor Ramazon oyi muborak bo'lsin. Alloh taolo bu Ramazonni hammamiz uchun xayr, baraka, taqvo, ibodat, ajr savob mavsumi bo'lishligini nasib aylasin. Xo'p, bugungi mavzuyimizni bu yerda ba'zi bir birodarlar qiblagohimiz ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarini hayotlaridan va xususan u kishini kun tartiblari borasida bir bilganlaringizni aytib bersangiz deb iltimos qilishdi. Bugun Peace Academy'mi? Shunaqamidi? Shu joyda ham bir ziyoratda bo'ldik. Bu yerdagi talib ilmlarga biroz nasihat qilgandek tavsiyalarni berdik. Shu joyda ham aytib o'tdim, ustozimizning hayotlari juda tartibga qo'yilgan, har bir narsani o'z vaqtida qilishlikka, shu bilan birgalikda bir musulmon o'laroq Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni sunnatlariga amal qilaroq haq egalarini haqqini ado qilishlik ustiga qurilgan edi. Hadislarda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Hazrat Abdulloh ibn Amr radhiyallohu anhuni kunduzlari ro'za tutib, kechalari qoim bo'lib, ibodat bilan ko'p mashg'ul bo'lganlarini eshitganlaridan keyin u kishiga "Sana shunday kunduzlari ro'za tutib, kechalari ibodat bilan yurganingni xabari keldi menga" dedilar. Abdulloh ibn Amr radhiyallohu anhu "Bala ya Rasululloh, ya albatta ya Rasululloh shunaqa" dedilar. Rasululloh aytdilarki, "Fala taf'al sum va aftir, qum va nim, nam yoki fa inna li jasadika alayka haqqan wa inna li aynika alayka haqqan wa inna li zawjika alayka haqqan" dedilar. Albatta seni, ya'ni bunday qilma, ro'za ham tut, og'zi ochiq ham bo'l, namozga ya'ni kechasi qoyim ham bo'l, uxlagan kunlaring ham bo'lsin degan ma'nodagi gapni aytib, seni jasadingda senda haqqi bor, jasadingni, ikki ko'zingni senda haqqi bor va ahli ayolingni ham senda haqqi bor deb marhamat qildilar. Boshqa bir hadis sharifda keladi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xabarimiz bor, muhojirlar bilan ansorlarning o'rtasida aka-uka aloqalarini bog'ladilar. Bir muhojirni ansor bilan aka-uka qildilar. Ana shu jarayonda Salmon Forsiy bilan Abu Dardo radhiyallohu anhuni ikkalarini aka-uka qildilar. Bir kuni Salmon radhiyallohu anhu Abu Dardoning uylariga kelsalar, Ummu Dardo ayollari ish kiyimini kiyib ish qilib turgan ekan. Ya'ni uyga yumushlarini qilib turgan ekan. "Nima qilyapsan?" desalar, "Sizni birodaringiz Abu Dardoni bu dunyo bilan ishi yo'q" debdilar. Ya'niki uy yumushlari o'zimga qolib ketgan, u kishi ibodat bilan mashg'ul degan ma'nodagi gapni aytibdilar. Bu dunyodan hech u kishini hojati yo'q degan ma'nodagi gapni aytibdilar. Hadisda aytiladi, Abu Dardo kelib taom qo'yilgandan keyin taom yemayman debdilar. Uy egasi "Men taom yemayman" debdi. Mehmoni bor, mehmoniga taom qo'yilgan. "Men ro'zadorman" debdi.
Salmon roziyallohu anhu aytdilarki, sen yemasang Allohga qasamki men ham yemayman debdilar. Abu Dardo qo'shilishib yebdilar. Demak, bu nafl ro'za bo'lgan, farz ro'za bo'lmagan. Farz ro'za bo'lsa hamma tutgan bo'lardi. Nafl ro'zani hammamiz bilamiz, bir hojat uchun nafl ro'zasini buzsa bo'ladi. Xususan mana shunaqa shunga o'xshagan bir mehmon kelganda, bir xijolatli holatlarda ruxsat bor. Xullas kalom, ikkalalari taomlanishibdi. Keyin u kishi birodarlarning uyi, Abu Dardoning uyida tunab qolibdilar. Ikkalalari birga yotishibdi. Bir vaqt kelganda Abu Dardo turib namoz o'qimoqchi bo'libdilar. Salmon roziyallohu anhu aytibdilarki, yo'q, turma, yot, uxla debdilar. Bu narsa 2 marta takrorlanibdi. Uchinchisida shu nimaga tong otishiga yaqin qolganda endi tur deb ikkalalari turib tahorat olib o'sha ibodatlarni qilib, qiyomul layl qilib namoz o'qishibdi. Undan keyin Abu Dardoga Salmon roziyallohu anhu aytibdilarki, seni o'zingni nafsingda senda haqqi bor, ya'ni nafsingni. Robbingni senda haqqi bor. Mehmoningni senda haqqi bor. Ahli ayolingni senda haqqi bor. Har bir haq egasiga uni haqqini ado qilgin deb aytibdilar. Ikkalalari keyin tong otgandan keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldilariga borishgan ekan. Abu Dardo Salmon kechqurun menga shunaqa dedi, shu voqea bo'ldi deb aytib berdilar. Rasululloh aytiblarki, Salmon rost aytibdi debdilar. Ya'ni Salmon roziyallohu anhuning gaplarini Rasululloh tasdiqlabdilar. Bu yerdan biz oladigan narsamiz, bu hadis sharifdan ikkita rivoyatdan oladigan, o'rganadigan, ahamiyat beradigan nuqtamiz, har bir insonni mana shu Abu Dardo roziyallohu anhuga yoki Amr ibn As, Abdulloh ibn Amr ibn Asga aytilgandek, atrofidagi insonlarni u insonda va o'zida haqlari bor. Jasadini haqqi bor, ko'zini haqqi bor, ahli ayolini haqqi bor, qarindosh urug'ini haqqi bor. Eng muhimi Allohning haqqi bor. Lekin faqat Allohning haqqini ado qilib, qolganlarning haqqini tark qilishlikka ruxsat yo'q. Rasululloh shuning uchun ham unday qilma dedilar. Ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf Hazratlari albatta Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadislariga muvofiq, kishining tavsiyalariga muvofiq ana shu haqlarni ado qilishlikni o'zlarining bir vazifalari deb bilganlar. Shuni atrofida o'zlarini hayotlarini tartibga solganlar. U kishining kun tartiblari shunaqa ediki, kunlari bomdod namozidan oldin boshlanardi. Bomdod namozidan oldin, subh, ya'ni tong otishidan oldin turib, tahorat qilib, shu o'zlarini ba'zi bir vazifalarini, ba'zi bir ibodatlarni qilib, keyin asosiy ishlari kitob yozishga o'tirardilar. Shogirdlari ahli ilm bo'lgan, ustozlar bo'lganlarga ham aytardilarki, sizlar ko'p nafl ibodat emas, ilm bilan mashg'ul bo'linglar. Olim kishini, ya'ni zikri, olim kishini nafl ibodati ilm olish, ilm tarqatishda bo'ladi. Masalan, kimdir kechasi 10 rakat, 20 rakat tahajjud namozi o'qishi mumkin. Lekin ilm egasi, tolibi ilm, ahli ilm bo'lgan insonni tahajjud ham o'qisin, 2 rakat, 4 rakat o'qisin, qolgan vaqtida ilm bilan mashg'ul bo'lsin deb tavsiya qiladilar. O'zlari ham xuddi shunday ibodatlarni juda uzun, uzoq qilmasdilar. Ozroq qilib, keyin kitob yozishga o'tirardilar. Bomdod namozigacha bir qancha narsani yozib ulgurardilar. Bomdoddan keyin bomdodni o'qib, hammamiz bilamiz, bomdoddan keyin bizda ma'rakalar bo'ladi, bir munosabatlar bo'ladi, to'y, yana shunga o'xshagan bir ehsonlar. Kuniga bitta ehsonga borardilar. 2ta, 3taga bormasdilar odatda. Ya'ni vaqtlari ko'p ketish nuqtai nazardan shu bilan birgalikda musulmonlarning haqqini ado qilishlik bilan ikkalasining orasida muvozanat qilardilar.
dam olish kunlari bo'ladigan bo'lsa, istisno tariqasida ikkita joyga borishlari mumkin edi. Bu ham bir-biriga yaqinroq joy bo'lsa, imkoniyat bo'lsa, ko'p vaqt ketmaydigan bo'lsa borardilar. Chunki olim kishini zimmasida musulmonlarning haqqi ko'p, xususan ularga pand nasihat qilish, ularni to'g'ri yo'lga boshlash asosiy vazifalardan biri hisoblanadi. Ana shunday ma'rakalarga borib, imkon bo'lsa odam ko'proq to'planadigan joylarda da'vat qilishga, xalqqa bir to'g'ri yo'lga boshlashga, dinini o'rgatishga fursat deb bilib, ana shu narsaga harakat qiladilar. Ustozimizni mana shu hijratdan keyin, xususan keyingi davrlarda to'ylarda, shunday munosabatlarda qilgan ma'ruzalarini natijasini hozir biz ko'rib turibmiz. Masalan, ko'p muammoli xalqning ichida dindagi asl mohiyati yo'qolib, urf-odatlarimiz sal shariatdan uzoqlashgan masalalarni muolajasini qilardilar. Masalan, to'y masalasida bizda shunaqa odat bo'lib qolgan, qiz tarafga og'irlik tushadi. Qiz chiqaradigan odamga shariatda belgilanmagan narsalar yuklanadi. Bu O'zbekistonning hamma joyida, hattoki atrofdagi qo'shni davlatlarda ham shunaqa holat bor. Shu narsani muolajasi uchun juda ko'p harakat qildilar. Mana bugungi kunda alhamdulillah ham ma'ruzalarda, ham kitoblarda, ham ba'zi bir savol-javoblarda shu muammoni hal qilishlik uchun, to'g'ri yo'lga yo'naltirishlik uchun harakat qildilar. Mana hozirgi kunda alhamdulillah ko'pchilik oilalar, xususan kuyov taraf bo'lgan, kuyovning ota-onasi bo'lgan, qarindoshi bo'lganlar qiz tarafga boradigan bo'lsa, bizga qizinglarni o'zini beringlar, biz hamma narsasini o'zimiz qilamiz deydigan gapni aytadigan holatga keldi. Demak, ana shu narsani muhimligi nuqtai nazardan ustozimiz musulmonlar yig'iladigan, jam bo'ladigan, bir pand nasihat eshitishga sharoit yaratiladigan joylardan qolmaslikka harakat qildilar. Ana undan keyin qaytib kelib uyda oila doirasida nonushtada birga o'tirib, har kuni ertalab hol ahvol so'rab, undan tashqari uydagi bir hojatlar bo'ladigan bo'lsa, ularni so'rab, nima kerak, uyda nima kamchilik bor deb oilani haqqini ado qilishlikka harakat qilardilar. Undan keyin yana kirib ishlarini davom ettirardilar. Soat 10 gacha, odatda 10-10:30 gacha shu kundalik belgilagan ishlari, masalan bir kunda faloncha bet ish qilaman degan bo'lsalar, shu vazifa edi. Masalan 10 bet yozaman degan bo'lsalar, 9 bet bo'lsa, shuni to'xtatib 9 bet bo'ladi bugunga deb turib ketmasdilar. 10 betga yetkazib, keyin boshqa ish bilan shug'ullanardilar. Odatda kitob yozishdan keyin savol-javoblar bo'lardi. Zikr ahlidan so'rang. Undan oldin boshqa bir islomimizning o'zi savol-javoblar bo'limi bo'lardi. Shundan kelgan savollarga javob berish bilan mashg'ul bo'lardi. Shu tariqa bir peshingacha mashg'ul bo'lib, peshinda taomlangandan keyin odatda peshinda haftada 2 kun ustozlar bilan darslari bo'lardi. Seshanba, payshanba kunlari yurtimizni shu ahli ilmlari, madrasa mudarrislari, masjidni imom xatiblardan tashkil topgan guruhlari bo'lardi, 4 ta guruh. Shularning ikkitasiniki peshindan keyin bo'lardi, ikkitasiniki asr shomdan keyin bo'lardi. Haftada 2 kun qabul kunlari bo'lardi. Odatda seshanba, payshanba kunlari tashqaridan bir hojat bilan kelgan odamlarga qabul kuni qilib qo'ygandilar. Asrdan keyin kelib, navbat bilan kirib, hojatini aytib, so'raydigan savoli bo'lsa, savolini so'rab, yana qanaqadir bir hazratda ishi bo'ladigan bo'lsa, o'sha ishlarini shu kunlari kelib aytib, masalalarga bir yechim topib ketardi. Boshqa paytda kelib qoladigan bo'lsa, hazrat uzr aytinglar derdilar. Endi ba'zi bir holatlar bo'ladi, kimdir uzoqroq viloyatdan kelgan bo'ladi. Masalan, Vohadan kelgan bo'ladi, Buxorodan kelgan bo'ladi.
boshlanishida bu odam uzoqdan kelibdi deb tushib hojatini aytib masalasini so'raydigan sharoit qildilar. Lekin bir muddat ichida o'sha odamlarni aytib qabul kuniga keladigan qilib tarbiyaladilar. Chunki bu ilmiy ish, hammamiz bilamiz, bir ish qilib turganimizda kimdir kelib bo'lsa, u ish ancha orqaga ketib qoladi. Odamning zehnidagi to'plagan ma'lumotlari ketib qoladi. Shuna qilib boshqa paytda keladigan odamlarni payshanba, seshanba kuni asrdan keling deb aytib iltimos qilib, chiroyli tushuntirib, o'sha kunga keladigan qilib tartibga soldilar. Peshindan keyin dars bo'lsa, asrdan keyin qabul bo'lsa, keyin shom bilan xuftanning orasida ko'proq taomlangandan keyin bir axborot ko'rardilar. Ya'ni Hazrat dunyoda bo'lib turgan hamma axborotlarni bir ko'rib, o'zlari uchun kerakli joylarini bir nimaga olib, xususan musulmonlarga bo'lgan taalluqli bo'lgan xabarlarni hammasidan xabardor bo'lib turardilar. Undan keyin mana xuftan bo'ladi. Xuftandan keyin odatda ortiqcha bir zehn talab qiladigan ish bilan mashg'ul bo'lmasdilar. Yana oila doirasida bir ozroq suhbat qilishlari mumkin bo'lardi. Va haftada 3 kun shomdan keyin badan tarbiya deymiz, hozir endi sport bilan shug'ullanardilar. Sport, ya'ni hamma narsani o'zini o'rni bor. Masalan, kimdir sport paytida kelib qolsa, yo bizda sport paytimiz uzr deb uzr aytib ketardilar. Ya'ni sport muhim emas, bugun qolsa qolaveradi, bo'ldi, mana shu ish qilamiz degan odatlari yo'q edi. Tartibga o'rgangandilar, atrofdagilarni ham tartibga o'rgatgandilar. Bugun masalan chorshanba kuni shomdan keyin Hazrat oldilariga bir qarindosh urug' keladigan bo'lsa, bilardi. Bugun sportlari bor, Hazrat uyda bo'lmaylar. Kelsa boshqa kuni kelishga harakat qiladi. Ya'ni bizning hayotimizda balkim sportga o'xshagan ikkinchi darajali narsalar bordir, ularga ahamiyat bermaymiz. O'zimizni hayolimizda bu narsa uncha muhim emas degan narsa bo'ladi. Lekin muhim narsani ham juda haligi o'rniga qo'yib qilishligimiz qiyin. Men o'zimning misolimdan bilaman. Hazrat ko'chadan endi ishdan keldik. Kelsam aytdilarki, sportga borasanmi dedilar. Sportga chiqib ketayotgan ekan. Hazrat ishim bor edi bugun desam, sizlar yoshlarga men hayronman. Ishim bor deysizlar, bir ishni do'ndirganinglarni ko'rganim yo'q. Hech bo'lmasa bir dam olishni ham joyiga qo'ymaysizlar. Bo'pti, men ketdim dedilar, ketdilar. Shu haqiqat gap. Hazrat dam olishi vaqtida dam olganlar. Ana shu hadis sharifda aytilgandek, odamning jasadi, ko'zini unda haqqi bor dedilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Bu degani ko'zingni haqqi bor degani, vaqtida uxlagin degani, ko'zingni yumgin, dam bergin unga degani. Yaxshi dam olmagan odam, vaqtida dam olmagan odam yaxshi ish qilishi ham murakkab bo'ladi. Bizning odatimiz shu dolzarb bo'lganda, qiyin bir holat bo'lib qolganda, ish qilish kerak bo'lib qolganda bosib ish qilamizda, keyin bir hafta hech narsa qilmasdan yuramiz. Hazratning unaqa bo'lmagan. Hamma narsani o'zini vaqtida haqqini ado qilib amalga oshirganlar. Bitta misol aytib beraman. Bu narsani boshqa suhbatlarda ham gapirganman, lekin ibratlanadigan joyi bor. Hazratdan keyin o'sha bugunga o'xshab Ramazon oyi keldi. Ramazon oyi kelyapti. Endi Ramazon 10 kundan keyin boshlanadi dedi. Hadis va hayotda ro'za kitobi bor. Hammamiz bilamiz. Ro'za kitobini audio shakli bor. Hazrat o'zlari kitobni o'qib berganlar. Ishxonada yigitlarga aytdimda, shuni bitta fleshkaga yozib beringlar dedim. Ramazon oldi bir eshitdi. Ramazonning masalalari ko'pini bilamiz, lekin yilda bir kelganiga odamning esidan chiqadi. Ramazonga tayyorgarchilik bo'ladi. Kitob o'qishimiz qiyin, lekin mashina haydab yurganimizda vaqti bo'ladi. Unda
zehn talab qiladigan ish qilib bo'lmaydi, lekin esda bo'ladi. Shu fleshkani qo'yib, ertalab ishga ketganda bosib qo'yaman, ishxonaga yarim soat, 40 minut vaqt ketadi. Eshitaman. Kechqurun qaytayotganda yana eshitaman. Xuddi shunaqa qilib ancha eshitdim. Bir joyga kelganda Hazrat yangi mavzuni boshlashdan oldin aytganlarki, kitobxonlar, aziz kitobxonlar, mana kuni kecha shu kunlarda padar buzrukvorimiz Muhammad Yusuf domlani janozalarini o'qib, u kishini ko'mib keldik, ta'ziyalarni o'tkazdik. Mana endi yana kitobni davom ettiryapmiz. Kitobxonlarimizdan, bu kitobni eshituvchilardan iltimosimiz otamizni haqlariga duo qilishsin. Men boshqa kitoblarim qatori bu kitobimni ham savobini otamga bag'ishlayman degan joylari bor. Endi birga yashaganmiz shu narsalarni. Hazratdan keyin buni eshitib turman, kitobning orasida shu narsa borligini men bilmasdim. Audio variantida borligini bilmasdim. Men o'zimga buni ta'sir qilgani Hazratdan keyin yigitlar kelishdida aytishdiki, Hazrat kitoblarini ko'pi o'qilmay qoldi. Hazrat Alloh rahmat qilsin, o'qiganlarini o'qidilar, qolganlari qoldi. Domla siz o'qib bering deyishdi. O'sha ro'za kitobini eshitishga boshlaganimda shu masalalar ko'tarilib turdi. Tafsir kitobini oxirgacha o'qimaganlar Hazrat yarmiga kelib to'xtab qolgan. Siz oxirgacha yetkazib bering, keyin boshqa kitoblarni o'qiymiz deyishdi. Shu narsa turtki bo'ldi menga. Ya'ni Hazrat nima qildilar? Hazrat otalarini ko'mdilar. Insonga eng aziz, yaqin bir zot otasi bo'ladi. Otalarini ko'mdilar. 3 kun ta'ziyada Andijonda o'tirdilar. Toshkentga keldilar. Ya'ni ta'ziyadan keyingi qilgan ishlari nima ishlari? Keldilar, yana o'sha ishni davom ettirdilar. Mani otam vafot qildi deb bir tushkunlikka tushib, qanaqadir muddat o'sha hozirgi kunda mana tushkunlik, depressiya deymiz. Depressiya birorta yaqin odami o'ladigan bo'lsa, yarim yillab depressiya bo'lib yuradigan bo'lib qolganmiz biz. Lekin Hazrat unaqa qilmadilar. Nima qildilar? Kelib ishlarini davom ettirdilar. Va otalariga savob yetkazadigan, shariatda belgilangan ishga qo'l urdilar. Qilingan ishni savobini otalariga bag'ishladilar. Endi eng qiziq joyini aytaymi? O'sha tafsir kitobini haligacha oxirigacha o'qib bitirganim yo'q. Muammoimiz shunda bizni. Bahonamiz ko'p, ishimiz ko'p deymiz. Boshqa haliginga o'xshagan bir muhimroq ish chiqsa, bundan muhimroq deb turib uni chekkaga suramiz. U surilib yillab yotadi biz ishlarimiz. Eng katta muammo mana shunda. Shuni odatlari shunaqa edi. Bitta odam kelsa, bitta hojat bilan keldi, uni ishi menga bog'liq. Mana shu odam masalan otasi vafot qilibdi. Otamdan keyin nima ish qilsam bo'ladi, u kishiga savob yetadigan ish qilsam deb niyat bilan kelgan. Unga o'sha paytda bir dalda bo'lish kerak, ko'nglini ko'tarish kerak, keyin bir to'g'ri yo'l ko'rsatish kerak. Sadaqa joriya bo'ladigan biror ish qilish kerak. Shu odam kelibdi. Shu bilan mana telefonda gaplashganda otasiga savob yetadigan ishlardan biri ilm tarqatish, kitob tarqatish. Bu odamga bir sharoit qilinglar, birorta kitobga yo yordam qilsin, yo kitobni olib odamlarning ichida tarqatsin. Keldi u odam, menga aytdilar, men chiqdim, o'zim ishim bilan ozgina ovora bo'ldim, unga telefon qila olmadim, kechqurun qaytib keldim. Qaytib keldim, Hazrat aytdilarki, hali odam ishi nima bo'ldi dedi. Hazrat ishim ko'payib ketibdi, ertaga telefon qilaman desam, aytdilarki, unaqa qilmagin dedilar. Bitta odam yaxshilikka urinib niyat qilib turganda unga tez yordam qilish kerak, tez yo'l ko'rsatish kerak. Chunki bugungi niyat ertaga bormi, yo'q, Xudo biladi. Sen uni o'sha niyatini amalga oshirishga tezroq uringin. Ertaga imkoniyati bormi, yo'qmi, Xudo biladi. Deb mana shu gapni o'sha joyida aytib ketdilar.
hozir ham kimdir kelib birorta ish aytsa, ishim ko'p bo'ladi, hali bahona qidirib turgan joyim bo'ladi, lekin Hazratning gaplari esimga tushadi. Muhim ish bo'lsa ham qo'yib, haligi odamni yo o'zim yo kimgadir topshirib ishini bitirishga harakat qiladigan ko'nikma hosil bo'lgan. Shu gapni bitta gap shunda xayolimga keladi, Hazrat shunaqa deydi. Oldin haligi odamga uzr aytaman, keyin chiqib qaytarib olib kelib o'tkazib ishini bajarib keyin chiqarib yuboraman. Shunaqa holatlar ko'p bo'lgan bizda hayotimizda. Ya'ni hayotimizda bir amal qilinadigan ishlarni ko'pi bor. Hazrat u degandilar, Hazrat bu degan narsalar hayotimizda bizda juda ko'p. Shuning uchun hayotni tartibga solish, xususan bir muhim ishni ustida turgan, ilm olib turgan, xizmat qilib turgan odamlar o'zini hayotida muhim bo'lgan ishdan tashqari haq-huquqlarni rioya qilgan holatda kunini tartibga solish kerak deb tavsiya berganlar. Shuni har bitta odam o'zini hayotidan kelib chiqib tartibga solishga harakat qilish kerak. Buni natijasi tez ko'rinadi. Ilm olish borasida ham Hazratning o'zlarining gaplari bor. Ilm olish deganda ma'ruzalarda ko'p gapirganlar. Falonchi domlani ko'rsam so'rab olaman. Bitta masalasi bor, o'zini muammo masalasi bor. O'ziga kerakli narsa bu. Dini uchun kerakli narsa. Shuni haftalab yoki oylab kimnidir ko'rsam so'rab olaman deb yuradi odam. Domlani ko'rsam so'rab olaman degan gap ko'pchilikda bor. Hazrat aytadilarki, ilm olish bunaqa bo'lmaydi. Musulmon kishi masalasi chiqdimi, kitob ko'radi. Hozirgi kunda kitob juda seroq, alhamdulillah. Savol-javob sayt bor, saytga kiradi, ko'radi. O'zi urinadi, imkonini qila olmagandan keyin bitta domlani borib vaqtini oladi derdilar. To'g'ri, domlani vazifasi. Lekin musulmon kishining ham o'zini vazifasi bor. Dinni bunaqa qilib hojati tushgan paytda, bilmagan masalasi chiqqan paytda o'rganmaydi. Haqiqiy musulmon odam dini uchun hayotidan vaqt ajratadi derdilar. Mayli, hammani tirikchilik masalasi, mashaqqati, oilasini bir boqish masalalari bor. Lekin 24 soatdan odam dini uchun, Allohning roziligi uchun 10 minut, 15 minut ajratsa bo'ladi. Eng muhimi o'sha narsani har kuni qilishlikka o'rganish kerak. Shunda tartibli ilm bo'ladi, u manfaatli bo'ladi. Haftada bir kun 1 soat o'qib, keyin 6 kun hech narsa o'qimasdan yurgandan ko'ra kuniga 10 minut, 15 minut o'qiganni foydasi ko'proq bo'ladi. 1 soat o'qigan narsangizdan ko'p narsa qolishi qiyin zehningizda. Keyin bir hafta o'tgandan keyin u esdan ham chiqib ketadi. Lekin kunda kitob ochadigan bo'lsangiz, uni manfaati haligi ko'p lekin uzoq muddatda qilingan ishdan ko'ra yaxshiroq bo'ladi. Hadislarda ham kam bo'lsa-da bardavom bo'lgan narsada baraka borligi haqida aytilgan. Shuning uchun ko'p tavsiya beradilar. Men ham imkon topganimda tavsiya beraman. Musulmon kishi bugungi kunda uzri qolmadi deyarli. Ustozlarimiz, ulamolarimiz, ahli ilm, murshidlarimiz shariatni bayon qilmagan bir masalalari qolmadi deyarli. Endi nodir yangi chiqqan masalalar bo'lmasa, yo bir hayotda haligi 1000 ta odamdan bittada uchraydigan masalalar bo'lmasa, yangi masalalar. Qolganini hammasini bayonni qilishdi, kitob yozishdi, ma'ruza qilishdi, video, audio, hamma narsani qilib qo'yishdi. Bizning vazifamiz o'qib o'rganish. Men dinimni o'rganaman desam sharoit qila olmadim deydigan bir vaj qolmadi bugungi kunda. Endi bitta tavsiya, biz erkak kishilar mas'uliyatimiz bor. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kullukum ra'in va kullukum mas'ulun an ra'iyatihi dedilar. Har bir inson bir narsaga mas'uliyati bor. Har bir kishini zimmasida mas'uliyati bor. Ayol kishi uyiga mas'uliyatli, bolalarini tarbiyasiga mas'uliyatli, erkak kishi oilasining nafaqasiga mas'uliyatli, bolalarini tarbiyasiga mas'uliyatli. Bundan tashqari o'zi
tashqarida biror vazifa qiladigan bo'lsa, vazifasi yuzasidan mas'uliyatlari bor. Erkak kishining vazifasi oilasini nafaqasi bilan birgalikda ahli ayoli va farzandlarini ta'lim tarbiyasi ham erkak kishining bo'ynida. Shunga bitta yaxshi uslub bor. Men deyarli har bir suhbatimda aytib o'taman. Bugungi kunda oila davrasida kitob o'qishlikni yo'lga qo'yish kerak. Oila davrasida ba'zi bir holatlarda yarim soat, 1 soat gap gapirib ham o'tkazib yuboramizda. Taomning ustida ham shunaqa bo'ladi, boshqa bo'ladi. Xuddi o'zimizga qilgandek o'sha aytilgan tavsiyaga binoan 15 minut o'zimizni dinimiz uchun ajratganimiz kabi xuddi o'sha narsani oilamizga ham qilsak, manfaati undan ham ko'proq bo'ladi. Har kuni odatlanish kerak. Kechqurun oilada oila a'zolari yig'iladigan, hamma keladigan paytda, bir munosib paytda 10 minut, 15 minut kitob o'qishni yo'lga qo'yish kerak. Bitta kitobni olib boshidan har kuni 15 minutdan o'qisa, kitob tez tugab ketadi. Eng muhimi musulmon kishini o'zini bir musulmon sifatida burchlarini ado qilgan bo'ladi. Ahli ayolini oldidagi burchlarini ado qilgan bo'ladi. Ertaga Allohning oldiga borganda erkak kishi ko'proq so'raladi. Oyat karimada astag'izu billah ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum va ahlikum nara. Ey iymon keltirganlar, o'zingizni va ahli ayolingizni, ya'ni oilangizni yoqilg'isi toshu insondan bo'lgan jahannamdan asrang. Bu oyat karimada kelgan. Bu nima bilan bo'ladi? Shariatga yurish bilan bo'ladi. Allohning buyrug'ini bajarish, qaytariqlardan qaytish bilan bo'ladi. O'zimiz qaytishimiz bilan birgalikda oila a'zolarimizni ham shu narsaga buyurishligimiz bizning vazifamiz hisoblanadi. Demak, ana shu kitob o'qishlikda 2-3 ta vazifani birdaniga bajaramiz. Umumiy bugungi kungi ma'ruzamizni, suhbatimizni ma'lumotlari shu. Yana bir qiziqtirgan savolmi, bir qanaqadir nima bo'ladigan bo'lsa, unga qarab ham inshaalloh ma'lumot berishligimiz mumkin. Yana bitta mavzuyimiz bor, lekin vaqt yetadimi, yetmaydimi? Ayol kishini bugungi kundagi tarbiyadagi o'rni ma'nosida bu ham bizning vazifalarimizdan bittasi. O'tgan suhbatlarda birida ham aytib o'tdim. Erkak kishi ko'proq mas'uliyati bor, xususan oilani nafaqasi uchun. Bu yerda yurganlarning ko'pchiligi shu oilamni boqaman, ta'minlayman, bolalarimga yaxshi tarbiya beraman, ta'lim beraman deb shu yerga kelib hayot kechirib, bir xizmat qilib, mehnat qilib yurgan insonlar. Endi erkak kishi o'zini tabiatidan, ishini tabiatidan ko'proq oiladan tashqarida bo'lib qoladi. Masalan, kecha ham aytdim, bu yerda masalan trak haydaydiganlar yoki taksi haydaydiganlar yoki birorta ishda ishlaydiganlar ertalab ketib, kechqurun keladi. Trakchi bo'lsa 15 kun, 20 kun ham ketib qoladi. Ya'ni oilada ayolning o'rni muhim. Erkak kishining yonida yelkadosh bo'ladigan, bolalarini chiroyli ta'lim tarbiya qiladigan ayol kishi bo'ladi. Shuning uchun ayollarimizni ham ta'lim tarbiyasi juda dolzarb, bugungi kunda o'ta muhim masala hisoblanadi. Bu borada Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadis sharifda aytadilarki, bu dunyo mato'dur, ya'ni ad-dunya mata'un va khayru mata'iha az-zawja as-soliha dedilar. Bu dunyo o'shanaqa mato, ya'ni har xil narsalardan hayot uchun kerak bo'lgan, hayot uchun bir mut'a bo'lgan narsalar, shularning ichida eng yaxshisi dedilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, soliha umr yo'ldoshi dedilar. Soliha ayol dedilar. Yana bir hadis sharifda tunkahul mar'atu li arba'in. Limaliha va li jamaliha va li hasabiha va li diniha dedilar. Fadfar bi zati ad-dini taribat yadak dedilar. Ya'ni ayol kishi 4 narsa uchun nikohlanadi. Moli uchun, jamoli uchun, hasabi uchun, ya'ni nasabi uchun, zoti uchun va dini uchun. Dini borini mahkam tutgin, qo'ling tuproqqa belangur deganlar.
Ya'ni arablarda shunaqa ibora bor ekan. Baraka topkurga o'xshagan gap. Bu hadislarning tagida juda katta ma'no yotibdi. Yana bir hadis sharifda aytadilarki, arba'un min sa'adatil mar'i al-mar'a as-soliha wal maskanul wasi' wal jarus solih wal markabul hani'. 4 narsa kishini saodatidan deydilar. Birinchisi bo'lib soliha umr yo'ldoshi deyapti. Solih umr yo'ldoshidan keyin yana tugallab qo'yaylik manfaatli narsalar. Keng maskan, uy, joy. Solih qo'shni. Buni bu yerda ko'p ham haligi hamma sezadigan masalalardan bittasi. Yana oxirgisi yuvosh ulov dedilar. Mana shu narsalar kishini saodatini asosi hisoblanadi. Demak, ayol kishi bitta erkakni saodatmand bo'lishligi uchun kerak bo'lgan umr yo'ldoshi, yelkadoshi. Xususan bolalarini tarbiyasida usiz yaxshi tarbiyani imkoniyati yo'q. Shuning uchun Ahmad Shavqiy Amiri Shu'ara deb ataladi. Shoirlarning amiri degan Ahmad Shavqiy bo'lgan, shu kishi aytgan ekanki, farzand tarbiyasi ya'ni al-ummu madrasatun idza a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyibal araqi. Ya'ni ma'nosi ona maktabdir. Agar sen uni go'zal tayyorlasang, yetishtirsang, demak bir ildizi, tomirlari toza bo'lgan xalqni yetishtiribsan deb misra aytgan, she'r aytgan. Bu gap tagida juda katta nima bor, ma'no bor. Ulamolarimizga savol berilsa, farzand tarbiyasini qachondan boshlash kerak desa, nima deb javob berishar ekan? Bizni xayolimizda farzandni qachon tarbiyalash kerak desa, 4-5 yoshga borganda gap tushunadigan degan narsa birinchi bo'lib zehnimizga keladi. Lekin ulamolarning javobini eshitinglar. Farzand tarbiyasi unga munosib soliha ona tanlashdan boshlanadi deyishgan. Demak, kelajakdagi farzandlar uchun ahli ayolini, ularga ona bo'ladigan insonni tanlashdan tarbiya boshlanadi. Bu narsaga juda katta e'tibor berishligimiz kerak. Bugungi kundagi eng ko'p muammolarning yechimi shunda yotibdi. Alloh taolo ayol kishini erkak kishiga sakinat topishligi uchun juft halol qiladi. Ayoldan sakinat topmasa, erkakning hamma butun hayoti oyog'i ostin ustin bo'lib ketadi. Shuning uchun bu masalaga xususan yoshlarimiz yaxshiroq qarashlari kerak. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning tavsiyalariga muvofiq dini borini mahkam tutishlikka harakat qilishliklari kerak. Katta olimlarimizni birlari aytgan ekanlarki, agar sen bir o'g'il bolani tarbiya va ta'lim berib voyaga yetkazsang, bir kishini voyaga yetkazibsan. Lekin bir qizni ta'lim tarbiya berib voyaga yetkazsang, butun boshli ummatni yetishtiribsan deb aytgan ekanlar. Shu bilan birgalikda hamma xalqda bor. Ruslarda ham bor, bu amerikaliklarda ham shunga o'xshagan bir gap bo'lsa kerak, arablarda ham bor ekan. Varo'a kulli rojulin azimin azima. Har bir buyuk insonning orqasida buyuk ona turadi. Ruslarda sal boshqacharoq. Ruslarda ona degan gap emas, xotin, ya'ni ayol degan gap bor. Har bir buyuk insonning orqasida ayol turadi deydi ular. Ularning tushunchasida ona bo'lishi mumkin, ularning tushunchasida xotin bo'lishi mumkin. Bizning mavzuyimiz bugun ikkalasiga ham bog'liq. Umr yo'ldoshiga ham bog'liq, ona sifatida tarbiyachiga ham bog'liq. Endi bu narsani muhimligiga tarixdan misol keltiradigan bo'lsak, sahobai kiromlardan boshlaydigan bo'lsak, Rumayso, Anas ibn Malik radhiyallohu anhuning onalarining otlari Rumayso bo'lgan ekan. Bu kishining misollarida ta'lim tarbiyani ko'radigan bo'lsak, u kishi Anas ibn Malikni emizadigan paytlarida bolam la ilaha illalloh deb aytgin derkanlar. Ya'ni bola hali sut emadigan, gap tushunadigan emas. Qul la ilaha illalloh derkanlar. Erlari mushrik bo'lgan ekan. Hali
musulmon bo'lmagan ekan. Sen nima deyapsan? Yosh bolaga nima deb uni nima qilyapsan? Desa aytarkanlarki, Alloh bilan qasamki, men buni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning suhbatlari uchun tayyorlayapman. Ya'ni Rasulullohga tarbiyaga beraman degan ma'nodagi gapni aytarkanlar, ana shu niyatlarida oxirigacha turib, Anas ibn Malik radhiyallohu anhu 12 yoshga yetganlarida Madinada olib borib kishini xizmatlariga topshirgan ekan. Ya Rasululloh, mana bu bola, kichkina bola sizning xodimingiz deb topshirgan ekanlar. Rasululloh qabul qilib, u kishini tarbiyalarini Rasululloh qilgandan keyin o'zimiz tasavvur qilaveraylik kimligini u odam. 10 yil Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xizmatlarida bo'lganlar Anas ibn Malik radhiyallohu anhu. Eng hadisni ko'p rivoyat qilganlardan bittasi hisoblanadi. U kishi o'zlari haqida aytgan ekanlarki, Sobit Banaiga aytgan ekanlar: "Ey Sobit, mendan ol, ya'ni rivoyatlarni, hadislarni, ilmni mendan ol. Fa innaka la ta'khudhu an ahadin awsaqa minni." Mendan ko'ra ishonchliroq bo'lgan odamdan ola olmaysan. Ya'ni mendan ko'ra ishonchliroqini topa olmaysan. Chunki men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan oldim. U kishi Jibril alayhisalomdan oldilar. Jibril alayhisalom Alloh taolodan olgan deb aytarkanlar. Ya'ni shu narsaga onalari sababchi bo'ldi. Yetaklab olib borib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni tarbiyalariga, xizmatlariga topshirmasalar, Anas ibn Malik bugungi kundagi biz tanigan, biladigan Anas ibn Malik bo'lmasdilar. Shu bilan birgalikda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u kishini haqlariga duo qildilar. Bollariga, mollariga, umrlariga duo qildilar. U duo ijobat bo'ldi. Hammasi barakali bo'ldi. Anas ibn Malik yoshlari 100 dan o'tib vafot qilganlar. Bollari, nabiralari, abiralarini soni 300 dan o'tib ketgan ekan. Mollari ham shunaqa barakali bo'lgan ekan. Ana shuni asosida nima yotibdi desak, Rumayso onalari radhiyallohu anhoni ixloslari, niyatlari, harakatlari yotibdi. Bo'lmasa sahobalar ko'p bo'lgan. Yosh bola sahobalar undan ko'p bo'lgan. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning xodimlari deganda Anas ibn Malik nazarda tutiladi. Endi tobiinlardan kim desak, Rabi'a ibn Farruh degan kishi bo'lgan ekanlar, rahmatullohi alayhi radhiyallohu anhu, tobiinlarni sayyidi bo'lgan ekanlar u kishi. Eng taniqli insonlardan, Madinani faqihidan, olimlaridan va eng katta muhaddislardan biri bo'lgan ekanlar. Bu kishini buyukliklarini qarang. Bu kishini shogirdlari kim desa, bu kishini shogirdlari mazhabboshlar, Imom Malik, Imom Abu Hanifa, Avzo'i, Savri, katta mujtahid ulamolar, Lays ibn Sa'dlar shu kishini qo'llarida ta'lim olgan ekan. Endi bu kishini kim yetishtirgan? Mazhab boshilarini, ustozini kim yetishtirgan desa, onalari yetishtirgan ekan. Suhayla bo'lgan ekan onalarining oti. Ana shu Rabi'aga homilador bo'lganlarida xo'jayinlari, ya'ni haligi Rabi'ani otasi bugungi kunda hozir mana G'azza deymiz-ku, Falastin fath bo'lib turgan payt ekan. Fathda o'sha nimada qatnashaman, islomni yoyishda qatnashaman deb ketgan ekanlar. Bu kishi homilador qolgan. 27 yilda qaytib kelgan ekanlar otalar. Bu kishi Rabi'ani qo'llaridan ushlab ulamolar majlisiga olib borib, oldin qori qilib, keyin ulamolar majlisida o'tkazib, ana shu hozir aytayotgan Rabi'a ibn Farruh, Rabi'atul Ra'i, ya'ni hadisni u kishidan yaxshi biladigan odam bo'lmagan ekan. Hadisda aytadigan fikrlari eng
haligi mustahkam fikr bo'lgan ekan, shunga laqablari shunaqa bo'lgan ekan. Rabi'atul Ra'y deyishar ekan. Endi otalari 27 yildan keyin qaytib kelibdi. Madina-i Munavvaraga kirib, masjidga boribdilar. Masjidga borsalar, bitta ilm halqasimish. Ilm halqasiga odam shunaqa yig'ilgan, gavjum. Bitta yosh yigit turib ma'ruza qilyapkanmish, hukm aytayotganmish, odamlar hammasi unga talpinib savol beryapkanmish. Borib haligini ko'rib juda hayratlanib, ajablanibdilar. Bu kim ekan bu? Shunaqa bir xushro'y yigit, uni ustiga shunaqa olim ekan deb haligini o'yin bilan keyin masjiddan chiqib uylariga borib eshikni taqillatsalar, haligi odam eshikni ochibdi. Masjidda dars aytib turgan odam eshikni ochibdi. Bu kishi "Sen kim, nima?" deb tursalar, ayollari chiqib ko'rib, "Bu sizni o'g'lingiz, men ketganingizda men homilador bo'lgandim, mana hozir katta bo'ldi." Ya'ni o'zlarining o'g'illari bo'lganda, shuni onalari, ya'ni ayollari u kishi 27 yil yo'q bo'lgan paytda tarbiyalab, Madinaning eng katta olimlaridan bittasiga aylantirgan. Bu hozir biz eshityapmiz, bu narsani ayollarimizga ham aytishimiz kerak. Mazhab boshlarining 3 talari Imomi Molik, Imom Ahmad ibn Hanbal, Imomi Shofiiy rahmatullohi alayhim hammalari otasiz o'sishgan. Onalarining tarbiyasida ulg'ayishgan. Imom Molikni onalari yoshliklarida shunaqa otalaridan erta yetim qolganlar. Otlari Aliya binti Sharik binti Abdurrahmon al-Asadiyya bo'lgan ekan. Imom Molik o'zlari aytadilar, Molik ibn Anas radhiyallohu anhu. Men yoshligimda mug'anniylar, ashula aytadiganlarga ishqibozchiligim bor edi deydilar. Ashula aytadiganlarni yaxshi ko'rardim. Ashula aytishi o'zlarida o'sha narsaga bir moyillik bo'lgan ekan. Onalariga aytibdilar shuni. Sizlar onalar aytdilarki, "Ey o'g'lim, bu ashula aytadiganlarni ko'rinishi xunuk bo'lib, yosh katta bo'lgandan keyin, sal qarigandan keyin xunuk bo'lib qolsa, qo'shig'ini birov eshitmay qo'yadi. O'g'lim, siz faqih bo'la qoling, dinni o'rgana qoling" debdilar. Imom Molik aytadilarki, shu gapdan keyin ko'nglim meni ilmga ya'ni isidi. Haligi gapni eshitgandan keyin qo'shiqchilar ertaga shunaqa bo'lsa degan yosh bola bo'lganlar. Onalari qori qilib, ana shu Madinani ulamolarni oldiga olib borib, darsga o'tkazib, u kishini kelajakda ummatning imomlaridan biri bo'lishliklariga sababchi bo'ldilar. Xususan haligi yo'nalishlari unaqa haligi dunyo va oxirat uchun foyda bo'ladigan yo'nalish emas edi. Dunyo uchun qanaqadir bir foydasi bo'lishi mumkin, lekin oxiratga foydasi yo'q yo'nalish edi. Onalarining hikmatlaridan, go'zal muomalalaridan, go'zal irshodlaridan qo'shiqchi bir lahuga yuradigan odam bo'lishni o'rniga u kishi ummatni bitta imomiga aylandilar. Onaning hikmati, onaning niyati, onaning salohiyatidan kelib chiqqan holat bu. Imomi Molikni ta'riflashni hojati yo'q. Imomi Dorul Hijra, hijrat diyorining imomi laqabi bilan mashhurlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hadislariga eng katta xizmatni qilgan insonlardan, mazhab boshilaridan hisoblanadilar. U kishining odatlari kelib Hazrat bitta hadis so'rasa, borib tahorat olib, xushbo'ylarni surib, chiroyli kiyimlarni kiyib, bitta joyga o'tirib, keyin aytar ekanlar. Turgan joylarda, o'tirgan joylarda, yurgan joylarda hadis aytmas ekanlar. Bu olamlarning sarvari, mahluqotlarning eng yaxshisini gapi, shunga munosib bo'lish kerak degan o'zlarida tarbiyalari bo'lgan. O'sha tarbiyani kim bergan? Onalari bergan. Rasulullohga muhabbatni onalari ekkan qalblariga. Shu bilan mashhur bo'lganlar. Umrlari mobaynida Madina-i Munavvarada ulov minmaganlar.
Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yotgan joyda men qanday ulov minaman deb Rasululloh shaharlarda biror marta ulov minganlarni birov ko'rmagan. Shunaqa zot bo'lganlar. Shu kishini mana shu holatga kelishlariga onalari sababchi bo'lgan. Haligi gapdan qaytardilar, ilmga yo'naltirdilar. Ketishlaridan oldin yengi uzun narsani kiyizib, boshlariga uzun do'ppi bo'lar ekan. Sallani o'ratib, holatlarini chiroyli qilib, endi bor o'g'lim ilm ol degan ekan. Ya'ni ulamolarning haybatiga yoshliliklardan o'rgatganlar u kishi. Bor o'qib kelgin demaganlar. O'shunga munosib qilib, yosh bola bo'lsa ham salla kiydirib, to'n kiydirib, chiroyli holatda o'qishga jo'natgan. Borib o'qiydigan odamlarni ham o'zlari ko'rsatganlar. Yuqorida aytganimiz Rabi'a ibn Ra'yni majlislari o'sha paytda Madinada bo'lgan. Eng Madinaning oldi odam bo'lganlar. Bor Rabi'ani majlisiga bor. Ilmidan ko'ra oldin axloqidan ilm olgan deb aytgan ekan. Axloqidan olgan oldin degan ekanlar. Onalari. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bo'lgan muhabbatni ana shu ona shu gaplari bilan Anas ibn Malik ibn Anas rahmatullohi alayhining qalblariga ekkanlar. Buni davom etadigan bo'lsak, mana Sufyon Savriy, u kishi ham o'sha davrda katta olimlardan, Amirul Mu'minin bil hadis, xuddi Imom Buxoriyga o'xshagan laqablari bo'lgan ekan. Tobiinlarni sayyidlaridan bo'lganlar. U kishini ham yoshliklarida otalari vafot qilgan, faqir bo'lgan ekanlar, ya'ni kambag'al bo'lgan ekanlar. Kambag'al bo'lgan ekanlar, lekin ilmga shunaqa ishtiyoqlari bo'lgan ekan, olimlarning majlisini shunaqa yaxshi ko'rgan ekanlar. Shunda onalari aytgan ekanki, o'g'lim bor, sen ilm olgin. Onalari mato to'qir ekan. Mato to'qib tirikchilik qilar ekan. Inshaalloh mana shu mato to'qish bilan matoni to'qib men senga kerakli bo'lgan narsaga kifoya bo'laman. Ya'ni nafaqangni men ko'taraman deb onalari ishlab olib chiqib mato sotib, o'g'illari katta olimlarning majlisida o'tirib bugungi kunda ana o'sha katta tobiinlarning sayyidi deb atalgan Sufyon Savriyga aylangan ekanlar. U kishini haqida alohida bitta majlis qilib gapirsak tugamaydi. Bitta gapni aytamiz, Imom Avzoiy u kishi haqlarida nima degan ekanlar desa, odamlar, ummat rozi bo'ladigan insonlar, ya'ni ummat deganda butun musulmonlar rozi bo'ladigan inson nazarda tutilyapti. Sufyon Savriydan boshqa ummatni hammasi rozi bo'ladigan inson qolmadi degan. Ummatda eng yaxshisi degan. Shu maqomga erishganlar. Kimning xizmati? Allohning fazli, onalarning xizmati. Shofiiy rahmatullohi alayhi onalari Fatima binti Asad, Muhammad ibn Ismoil ash-Shofiiyni onalari. U kishi ham otalaridan erta yetim qolgan ekanlar. Yuqorida aytgan joylarimiz Falastin, G'azzalarda otalari Fathda o'sha yerda ketib, oilalaridan ketib, o'sha yerda shahid bo'lib ketgan ekanlar. Onalari qarasa, yangi diyorlar, fath qilinayotgan joylar, xavf-xatar ko'p. Bu bolani endi qanaqa qilib katta qilaman, uyga qaytmasam bo'lmaydi deb Makkaga qaytib kelgan ekanlar. Makkaga qaytib kelib, Qur'on yodlashga ustoz yollab, ustida turib, 7 yoshlarda Imom Shofiy Qur'on yodlab bo'lgan ekan. Keyin arablarda odat bo'lgan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam siratlaridan ham bilamiz, arab tilini yaxshi o'rgansin deb cho'lga berib yuborilgan. Cho'lli badaviylari arab tilini sof biladigan odamlar bo'lgan. U kishini ham shunaqa qilib bir muddat arab tilini yaxshi o'sha aslidan o'rgansin deb onalari cho'ldagi odamlarga bergan ekan. Keyin qaytib kelganlaridan keyin bir ilm olsin deb u paytda mirza deydi, biz o'zimizni o'zbek tilida mirza xat yozadigan odamlar bo'lgan. Birov keladi, xat yozishni bilmaydi, mirzaga pul berib hujjatini yozdiradi. Ular mirzalar ilmli odamlar bo'lgan.
ko'pchilik savodini mirzalarda chiqargan. Imom Shofiyni shunaqa mirzalarga olib borsa, bu yetim, faqir deb hech kim olmas ekan. Onalariga xafa bo'lib kelib, meni hech kim qabul qilmayapti o'qishga desa, astoydil bor Allohdan so'ra, o'g'lim qabul qiladigani chiqadi deb ko'ngillarni ko'tarib, bitta mirzani oldiga borsalar, u odam qabul qilmabdi. Ya, seni puling yo'q, joy egallaysan, vaqtimni egallaysan deb. Imom Shofiy uzoqroqda o'tirib dars eshitibdilar. Boylarning orasiga haligi odam dars berib turganda darsni eshitib, uzoqdan turib eshitib, yonlarida o'tirganlardan ko'ra ko'proq ilm olib, ulardan ko'ra yuqori bo'lib, ustoz bir narsaga chaqlib turib ketsa, o'rniga kelib o'tirib, bolalarga dars aytadigan bo'lib qolgan ekanlar. Ustoz bir kuni qaytib kelsa, Shofiy o'tirganmishlar dars aytib. Keyin ke bo'ldi mayli. Yo'g'imda dars aytib turasan, senga ilm beraman deb ilm bergan ekanlar. Imom Shofiyni endi ta'riflariga bitta emas, ikkita emas, 10 ta halqa ham kam. Shunaqa zakovatda kuchli odam bo'lganlar. Kitob o'qisalar, shu 2 betini ochib o'qisalar, kitobning 2 beti bir-biriga aralashib ketib qoladi. Shuni odatlari bor ekan, bitta kitobni bir betini bir marta o'qisalar yodlab olar ekanlar. Bizda hozir fotografik xotira deydi yangi tilda. Shuning uchun ma'lumot aralashib ketmasligi uchun qo'llarida kiyimlarini yengini bitta betiga bunday yopib turib, bu yog'ini qarab o'qib turib, keyin buni yopib uni o'qir ekanlar. Shu darajada zakovatlari kuchli bo'lgan. Shu kishini ham onalari tarbiya qilgan. Onalari yo'nalish bergan, onalari qiyinchilik, tushkunlik paytida u kishiga dalda bo'lgan. Ahmad ibn Hanbal radhiyallohu anhu aytadilar, Shofiiy xuddi dunyoga quyosh kabi, badanga ofiyat kabi deydilar. Ya'ni hamma narsada odamlar u kishiga muhtoj bo'lgan o'sha paytda ilm borasida. Agar Shofiiy bo'lmaganda biz hadisni, fiqhini bilmas edik degan ekanlar Ahmad ibn Hanbal. Ahmad ibn Hanbal o'zlari bitta u kishiga o'xshagan yana buyuk zot. U kishining onalari Safiya binti Maymuna, Ahmad ibn Hanbalni onalari ana shunday ulug' insonni tarbiya qilgan yana bitta ulug' ona hisoblanadilar. Ahmad ibn Hanbalni ko'p eshitganmiz, eng katta ummatni aqidasini asrab qolgan inson hisoblanadi. Hammamizga ma'lum, o'sha davrlarda Qur'on borasida fitna bo'lgan. Qur'on maxluqmi, maxluq emasmi degan masala ko'tarilgan. Butun ulamolarni Qur'on maxluq, yaratilgan deyishga majburlangan. Hamma buni orqasidan zarar chekkan o'sha paytda. Xalifani oldida o'sha fikrli egalari o'tirib olib, xalifaga shu fikrni to'g'ri deb qanoat hosil qildirib, hammaga shu gapni yoyishga majbur qilishgan. Butun ummat bir taraf bo'lganda, Ahmad ibn Hanbal bir taraf bo'lganlar. Yo'q, maxluq emas deb turganlar. Urib, sulaytirib, olib kirib tasharkan, o'zlariga kelsa yana olib chiqib, yana urarkan, hech ko'nmaganlar. Keyin vazirlardan bittasi kelib, Hazrat, siz bir marta maxluq deb qo'ying, men o'zim xalifani o'rtasiga tushib sizni qutqarib olaman degan ekan. U kishi endi zaif, kaltayib, shunaqa holatda keyin duo qilib chaqirgan ekanlar. Haligi odamda engashsa aytgan ekanlarki, ya'ni men sizga kafil bo'laman, sizni qutqarib olaman, vositachi bo'laman, sizni nima qilaman, qutqaraman deganda, duo qilib chaqirgan ekanlar. Engashganda, sen bir marta maxluq emas deb aytgin, qiyomatda Allohning oldida men kafil bo'laman degan. Shunaqa ulug' zot bo'lganlar, u kishini ham onalari tarbiyalagan. Ya'ni bu narsa tarix mobaynida bizga nimani ko'rsatadi? Onani ahamiyatini ko'rsatadi. Ota yo'q bir o'zi shu darajaga erishgan. Sulton Muhammad Fotih, bu kishini eshitmagan odam bo'lmasa kerak.
Sulton Muhammad Fotih hozirgi Istanbulni fath qilgan inson. Istanbulni uzoq muddat musulmonlar fath qilisha olmagan. Bu paytda Qustantiniya, Konstantinopol deyilgan. Nasroniylarni markazi bo'lgan. Ham diniy markazi, ham dunyoviy markazi bo'lgan. Shu kishini onalari Humo Xotun bo'lgan ekan ismlari. Muhammad Fotihni 7-sulton, Usmoniylarning davlatidagi 7-sulton. Murod ikkinchini o'g'li bo'lganlar. Hadis sharifda ham Qustantiniyani fath qilasizlar. Ana shu fath qilgan amir qanday ham yaxshi amir. Ana shu fath qilgan askar qanday ham yaxshi askar degan ma'nodagi bir asar hadis bor. Shu kishini onalari yoshligidan u kishini shunaqa deb nima qilar ekan. Sen xudo xolasa Qustantiniyani fath qilasan, sen shu joyni egallaysan, doim gapirar ekanlar. Ey Muhammad, sen ertaga mana shu Qustantiniyani fath qiladigan lashkarboshi, qo'mondon bo'lasan deb kichkinaligida aytar ekanlar. U kishi kichkina bu nechi zamondan beri musulmonlar egallolmayotgan katta devorli dengiz tarafdan kelsa ustidan qaynab turgan yog'ni, boshqani to'kib hech kim ololmagan joyi. Ona bu joyi shunaqa katta joyki, shunaqa nima joyki hech kim ololmagan. Men qanaqa qilib olaman desa aytar ekanlarki, Qur'on bilan, quvvat bilan, qurol bilan va odamlarni yaxshi ko'rish bilan, odamlarga muhabbat qilish bilan mana shu joyni fath qilasan dedilar. Shunaqa holatga kelgan ekanki, Sulton Muhammad Fotih ot minib turib, Qustantiniya dengizi bo'yi ichida bu kishi qirg'oqda turib, ot haydab qolar ekanlar, haligi nimalari qo'zib. Bitta o'zlari bo'lmasa lashkarlari yo'q, yoshliklarida ot haydab suv ichiga kirib ketar ekanlar, o'sha Qustantiniyani ochaman. Shunaqa nima bo'lganda haligi. Bugungi kunda gapimdan motivatsiya berganlar onalar. Shunaqa bo'lib katta bo'lgan bu odam. Katta bo'lib ana shu Qustantiniyani ochgan. Unda ham onalarini xizmati bor. Endi suhbatda oxirgisi qilib o'zimizni vatandoshimiz, buni o'tgan suhbatda ham aytdim, Imom Buxoriy rahmatullohi, Muhammad ibn Ismoil Buxoriy rahmatullohi alayhini onalari, u kishi otalaridan yetim qolganlar, bitta akalari bo'lgan. Ko'zlari ko'r bo'lib qolgan yoshliklarida. Suhbatda ham aytib berdim. Kechalari turib duo qilar ekanlar, o'g'limni ko'rishini qaytarib bergan, ko'zini qaytarib bergan Alloh deb kechalari tahajjudda duo qilar ekanlar. Shunda tushlariga Ibrohim Xalilulloh alayhissalom kirib, o'g'lingga Alloh nazarini qaytarib berdi degan ekanlar. Tushlardan uyg'onib, Muhammad deb turg'izib nima qilsalar, o'g'illar ko'radigan bo'lib qoldi. Keyin u kishini ta'lim tarbiyasiga juda katta e'tibor berib, endi Imom Buxoriyning hayotlari umuman bitta alohida mavzu, haftalab gapirsa bo'ladigan, oylab gapirsa bo'ladigan holat. 10 yoshlarida oldin qori bo'lib, keyin 10 yoshlarida hadis eshitishga o'tirib, 16 yoshga to'lganlarida akalaridan qo'shib onalari hajga ketishgan ekan. Hajga borib, ana o'sha yerdagi ulamolarning majlisida qolgan ekanlar. Imom Buxoriyni sifatlashda ikkitagina kalimani aytamiz. Birinchisi, Imom Buxoriyni shayxlari, ustozlari 1000 tadan ko'p bo'lgan ekan. Bu degani hadis aytgan odam borki topib borib o'shini hadis eshitganlar degan. Eshitgan hadislari 600 mingtadan ko'p bo'lgan ekan. Endi tasavvur qilinglar. Shu kishini ham onalari ana shu maqomga yetishlariga asosiy sababchi bo'lgan. U kishi nafaqat yo'naltirganlar. Eng muhimi tarbiyani go'zal berib, siz bilan biz bugungi kunda ahliyalarimizga o'rnak bo'ladigan holatda bardavom duoda bo'lganlar. Bu onalar hammasi duo bilan o'g'illarini shu maqomga olib chiqishgan. Endi
suhbatimizni o'zi vaqtdan bo'lib qolibdi. Nihoyasida qisqa qilib ahliyalarimizga, onalarimizga tavsiyalarni aytamiz. Birinchisi ixlos bo'lishlik kerak. Ana shu farzandni Allohning roziligi uchun, Alloh uchun tarbiya qilaman degan niyat asos bo'lishi kerak. Bu Allohning omonati. Men buni go'zal tarbiya qilib, Allohning o'zi uchun voyaga yetkazaman degan narsa bo'lishi kerak. Ikkinchisi, ona o'zi go'zal o'rnak bo'lishi kerak. Yurishida, turishida, hayotini hamma jabhasida o'rnak bo'lishi kerak. Yeyish, ichishi, kiyinishi, gapirishi, muomalasi hammasida o'rnak bo'lishi kerak. Uchinchisi adolatli bo'lish kerak. Adolatli bo'lish kerak deganda farzandlarning orasida adolatli bo'lish kerak. U oddiy munosabatdan tortib beriladigan hadyagacha ularning orasida adolat qilishlik muhim bo'ladi. Chunki adolat qilmagan ota-onadan farzand yaxshi tarbiya ola olmaydi. Yoshligidan kamchiligi ham katta bo'ladi u. Hikmat bilan ish tutishlik. Mana hozir tepadagi misollarda hikmatni ko'rdik. Imom Molikning onalarida qanaqa hikmat bo'lganligi. Bolani rag'batini to'g'ri yo'naltirishga hikmat bo'lmasa qiyin bu narsa. Oddiy gaplar bilan, oddiy muomala bilan qilib bo'lmaydi. Bolani qalbiga yoshliligida ana shu Allohning muhabbatini, Rasulullohning muhabbatlarini, dinning xizmatiga bo'lgan ishtiyoqni uyg'ota biladigan darajadagi hikmat bo'lish kerak. Uning uchun nima qilish kerak? Uning uchun ko'proq o'qish kerak, ilm olish kerak. Ibodat qilish kerak, zikrda bardavom bo'lish kerak. Shu bilan birgalikda sabrli va halimli bo'lish kerak. Boladan sodir bo'ladigan xatolarga sabr qilishlik va uni muolajasini yumshoqlik bilan qilishlik. Bu juda muhim hisoblanadi. Va oxirgisi yuqorida aytganimizdek duoda bardavom bo'lishlik. Farzandning haqqida ijobat bo'ladigan duolar, insonning haqqida, xususan farzandning haqqida ijobat bo'ladigan duolardan bittasi ota-onasining duosi bo'ladi. Inshaalloh ijobat bo'ladi. Shuning uchun har duoda farzandining haqqiga duo qilishligi kerak bo'ladi. Qur'oni Karimda ham Zakariya alayhisalomni ya'ni tillaridan aytilgan Robbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. U kishi o'sha ayollari yoshi katta bo'lganda, homilador bo'lganda qilgan duolari. O'zingni huzuringdan menga pokiza bir zurriyot bergin. Sen duolarni eshituvchi zotsan deb Zakariya alayhissalom duo qilganlar. Onalar ham, yosh kelinlar ham ana shu duoni ko'p qilishlari kerak. Shu bilan birgalikda vallazina yaquluna robbana hab lana min azwajina va zurriyatina qurrata a'yun. O'shalar qaysilarki aytadilar, deydilar, Robbimiz bizga ko'z quvonchi bo'ladigan jufti halollar va zurriyotlarni ato qilgin deb duo qilishlik, mana bu Allohni bandalari bo'lgan ibodur rahmonlarning sifatlaridan bittasi bo'ladi. Shuning uchun duolarimizda doimo farzandlarimizni haqqiga mana shu go'zal duolarni qilishligimiz, ularni kelajakda haqiqiy go'zal bir musulmon, Allohni taniydigan, Rasulullohga ergashadigan, dinda mustahkam bo'ladigan, xususan dinni xizmatini qiladigan insonlar bo'lib voyaga yetishligiga sabab bo'ladigan ishlardan hisoblanadi. Alloh taolo hammalarimizga, eshitganlarimizga amal qilmoqlikni nasib qilsin. Farzand va zurriyotlarimizdan ko'zlarimizga ko'z quvonchi bo'ladigan solihu solihalarni, xodimi din, xodimi sharialarni Alloh ziyoda qilsin. Ahliyalarimizga ham ana shunday sharoitlarni yaratib, ularni ta'lim, tarbiya uchun hozirlashga Alloh taolo hammamizga kuch-quvvat bersin, ahliyalarimizga tavfiq bersin, rushd hidoyatda bardavom aylasin. Alloh hammalarimizni dunyo va oxirat saodatiga musharraf qilsin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.